o'tgan darsda biz siz bilan evolyutsiya haqida gaplashib o'tganimizda esingizda bo'lsa angliyadagi qayin kuyasi bilan bo'lib o'tgan hodisani gaplashgan edik va unda qayin kuyasi aynan shu rivojlanish davrigacha turli xil ko'rinishlarda uchraganligi oq rangli qora rangli kulrang rangli turli xil rangda bo'lganligi va aynan shu rivojlanish davrida turli xil zavodlar qurilishi va ulardan chiqayotgan tutunning butun atrof muhitni qora rangi burkatishi va shu holatda qora rangli kapalaklarning ko'proq yashab qolishi boshqa rangli kapalaklarni esa qushlar tomonidan ko'proq tutib yeyilishi hisobiga kamayib ketishini aytib o'tgan edik va aynan shu holatni biz tabiiy tanlanish misolida ko'rsatgan edik ana endi kelinglar yana ham murakkabroq holat haqida gaplashib o'tamiz masalan mana bu boyo'g'li kapalagi haqida nima uchun bu kapalakni biz boyo'g'li kapalagi deb ataymiz agarda de e'tibor qaratgan bo'lsangiz bu kapalakning mana bu qanoti boyo'g'lining yuz qismini yarmini tashkil etadi ya'ni aynan shu yuz qismining yarmiga o'xshaydi demoqchiman aynan mana shu yerda boyo'g'lining yuzi turibdi demoqchi emasman shunchaki o'xshash oh, holat masalan buni qanday tasavvur qilish mumkin mana bu qismni boyo'g'lining yuz qismini yarmi deb olamiz mana bu yerga uning tumshug'ini chizadigan bo'lsam ko'zini mana bu yerga chizsam ko'rib turganingizdek taxminan uning yuz qismi hosil bo'ldi bu yuzni juda ko'p marta ko'rgansiz menimcha televizorda turli xil filmlarda yoki bo'lmasa ko'rsatuvlarda aynan boyo'g'lining daraxtda o'tirganligini boshqacha qilib ukki deb ham atashadi aynan shu qushning ko'rinishini ko'p marta ko'rganmiz mana bu holatda ham xuddi shu tasvirni hosil qilishimiz mumkin agarda mana bu yerga men burnini chizadigan bo'lsam mana bu yerga yuzining ikkinchi qismini chizib qo'yishim kerak bo'ladi bu yerda ko'zi joylashadi va ko'rib turganingizdek to'liqligicha bu qushning yuz qismi hosil bo'lyapti demak aynan shu kapalakda mana shu qushning yuz qismiga o'xshash bo'lgan qanotlar mavjud va savol tug'iladi aynan biz evolyutsiyani tabiiy tanlanish aktiv jarayon emas faqatgina qandaydir tasodifiy mutatsiyalar hisobiga hosil bo'lgan jarayon deb ataydigan bo'lsak mana shunday murakkab tuzilishdagi qanot ham aynan shunchaki qandaydir tasodiflar hisobiga hosil bo'lgan bo'lishi mumkinmi balki mumkindir hozir bu narsa haqida gaplashib o'tamiz avvalambor aslida mana bu qanotlar nima uchun kerakligi haqida gaplashib o'taylik men albatta aniq ma'lumotga ega emasman nima uchun aynan shu kapalakda mana shunday qanotlar mavjud va bu qanotlarning aynan shunday ko'zga ega bo'lgan holatdagi ko'rinishi nimaga shu kapalakka kerak bu narsa haqida aniq javobga ega emasman ammo vikipediyadan olgan bilimlarim va tasvirlardan foydalangan holatda sizga qisqacha ma'lumot berishga harakat qilaman bu holat haqida ikki xil fikr mavjud va ikki xil fikrni ham qandaydir ma'noda to'g'ri deb olish mumkin birinchi fikr qanday birinchi fikr aynan bizga mana shu boy o'g'lining yuzidek ko'rinayotgan holat aslida bu tuzoq deb ataladi nima uchun tuzoq mana bu kapalak yashashi uchun bu tuzoq yordam beradi deb aytiladi masalan bu kapalakni yemoqchi bo'lgan qandaydir jon zot kelib aynan kapalakning qaysi qismiga e'tibor qaratadi albatta har bir jonzot to'yimliroq narsani yegisi keladi va bu yerda mana bu ko'z yoki bo'lmasa ular uchun aynan ko'zdek ko'rinmasdan qandaydir oqsilga boy qismdek tuyulishi mumkin va shu yerga hujum uyushtirishlari mumkin va buning natijasida kapalak qanday talofat ko'radi uning mana bu tana qismi o'zgarishsiz qoladi to'g'rimi tana qismiga zarar yetmaydi va aynan shu qanotining bir qismi zararlanadi albatta kapalak qanotsiz yashay oladimi yoki yo'qmi buni aniq bilmayman ammo shunisi aniqki u o'lmaydi faqatgina qanotining qandaydir qismi yo'qoladi ana endi ikkinchi fikrga e'tibor qaratadigan bo'lsak mana bu belgi ya'ni aynan qanotda hosil bo'lgan mana shu ko'zga o'xshagan belgi dushmanlarni qo'rqitish uslubi hisoblanadi deb aytiladi qanday qilib bu fikrga kelish mumkin masalan aslini olganda mana bu kapalaklarni qaysi jonzotlar iste'mol qilishadi masalan qushlar iste'mol qilishi mumkin yoki bo'lmasa katta kesaklar iste'mol qilishi mumkin to'g'rimi ana endi mana shu holatni ko'rgan jonzot o'ylashi mumkinki bu yerda aynan kapalak emas balki boy o'g'li turibdi deb o'ylashi mumkin ya'ni mana bu qism aynan balki boy o'g'li emas balki nima bo'lishi mumkin boshqa bir jonzot turibdi deb o'ylashi mumkin chunki mana bu yerda xuddi ko'zga o'xshagan qism mavjud va buning natijasida har doim ham mana shu kapalakka hujum uyushtirish ularga ma'quldek tuyulmasligi mumkin va qaysidir holatlarda shu hujum mana shu aynan ko'zsimon belgi hisobiga to'xtashi mumkin masalan tasavvur qilaylik kapalaklarni mana bu kaltak kesak iste'mol qiladi va kaltakkesakni mana bu qurbaqa iste'mol qiladi endi kalta kesak mana bu kapalakni ko'rgan holatda kapalakning aynan mana bu qismini ko'rgan holatda uni qurbaqaning ko'ziga o'xshatishi mumkin to'g'rimi mu? mana bu yerdagi qurbaqa ko'ziga o'xshatishi mumkin va buning natijasida u shu kapalakka hujum qilishdan oldin biroz o'zini tiyadi ya'ni aynan shu kapalakka emas boshqa bir kapalakni topib iste'mol qilishni ma'qulroq deb o'ylaydi chunki agarda mana shu yerda qurbaqa bo'lsa u aynan o'zi xohlagan narsani iste'mol qilishi emas balki boshqa bir qurbaqaga o'zi iste'mol mahsulotiga aylanishi mumkin shuning uchun ular ham biroz o'ylab ko'rishadi va bu narsadan o'zlarini tiyishadi degan fikrlar mavjud agar mana shu fikrni to'g'ri deb oladigan bo'lsak unda kapalak qanotida mana bu qurbaqaga o'xshagan mana bu yerda yashil qismlar bo'lishi kerak emasmidi degan fikr ham paydo bo'ladi shuning uchun aniq bir javobni bilmaymiz umuman olganda bu hozir bizning evolyutsiya teoriyamiz haqidagi fikrlarga umuman ta'sir ko'rsatmaydi ana endi biz nima savolga javob berishimiz kerak aynan shu ko'zsimon belgi qanday qilib paydo bo'lgan mana shu kapalakda qanday qilib shu qism paydo bo'lgan hozir men sizlarga faqatgina o'z fikrimni aytib o'tmoqchiman aynan tabiiy tanlanish va evolyutsiya teoriyasiga ko'ra bu aniq yuz foiz javob demoqchi emasman shunchaki men mana shu yo'lda shu belgi paydo bo'lganligini to'g'ri deb hisoblayman xo'sh e'tibor qaratamiz aslini olganda mana shu istalgan jonzotning tanasidagi belgilar nimaning mahsuloti qandaydir kimyoviy moddalar mavjud bo'ladi va bu kimyoviy moddalar pigmentlar ko'rinishida mana shu jonzotning tanasiga rang beradi to'g'rimi mana bu yerdagi ko'zsimon belgi aslini olganda u ko'z emas mana bunday bo'rtib chiqish ham mavjud emas bu yerda shunchaki bu ranglar jamlanmasi hisoblanadi va ranglar jamlanmasini qandaydir pigmentlar jamlanmasi beradi to'g'rimi bu pigmentlar hosil bo'lishiga nima javob beradi albatta istalgan jonzot tanasidagi istalgan belgini ko'rsatib beradigan qism bu dnk hisoblanadi to'g'rimi dnk orqali ma'lumotlar joylanadi va shu ma'lumotlar orqali butun bir jonzotning tanasidagi har bir qism paydo bo'ladi ya'ni sintez bo'ladi to'g'rimi masalan mana shu qismga qandaydir dnk javob bersa dnk deganda de, bilamiz biz nuklein kislotalar ketma ketligini tushunamiz to'g'rimi masalan mana shu qismga javob bersin adenin guanin ketma ketligi sitazin va undan so'ng yana adenin bir nechta adeninlar va undan so'ng guanin masalan timin kelishi mumkin aytmoqchimanki qandaydir mana shu nukleotidlar ketma ketligiga bog'liq bo'lgan dnk mana shu yerga javob beradi xo'sh endi tasavvur qilamiz boshlang'ich holatda mana shu kapalak ya'ni bir necha yil oldin mana shunday belgiga ega bo'lmagan deb qabul qilaylik xo'sh bu belgini hosil bo'lishiga aynan mana bu yerdagi istalgan bir nukleotidning masalan guaninning adininga almashinishi ta'sir qilgan bo'lishi mumkin deb olamiz xo'sh bu jarayonni biz ko'z o'ngimizda qanday amalga oshishiga e'tibor qarataylik buning uchun misol tariqasida biz sodda kapalaklarni chizib olamiz masalan mana shu kapalakning qanotini chizaman mana bunday ko'rinishda chizmoqchiman bu kapalak qanotini mana bu yerda uning tanasi joylashgan deb olamiz tanasi mana bunday holatda endi tasavvur qilamizki mana shu kapalak qanotida hali hech qanday ko'zsimon belgi yo'q shunchaki qandaydir pigmentlar mavjud butun tanasi bo'ylab joylashgan turli xil rangdagi kelinglar turli xil ranglarni chizaman masalan mana bunday pigmentlar ham mavjud va mana bunday pigmentlar ham mavjud xo'sh bunday kapalaklar bor va kapalaklarning boshqa turlari ham mavjud deb olaylik chunki e'tibor qarating bu yerda aynan boyog'li kapalagining o'zining ham shuncha turi bor mana bunday turli xil ko'rinishlari bor demak aslini olganda boshlang'ich kapalaklar ham turli xil ko'rinishda bo'lgan to'g'rimi xuddi shu turli xil ko'rinishlarni chizishga harakat qilaman masalan mana bunday chizadigan bo'lsam albatta xunukroq chizilgan bo'lsa xafa bo'lmaysiz biz asosiysi bu jarayonni qanday kechganligini bilsak bo'ldi ikkinchi kapalakda boshqa bir pigmentlar bor deb olaylik masalanda va endi tasavvur qiling mana shu kapalakda aynan shu kapalakda pigmentlar mana bu qismda bir nechtasi yaqinroq joylashib qolgan va uchinchi kapalakni chizaman masalan uchinchi kapalakda tasavvur qilaylik aynan shu pigmentlar jamlanmasi tanasi yaqinida joylashgan deb olaylik masalan mana bu yerda bir nechta pigmentlar yig'ilib qolgan va boshqa yerda bir xilda tarqalgan xo'sh endi qanday jarayon yuzaga kelgan deb olishimiz mumkin masalan mana bu kapalakni ham kalta kesaklar iste'mol qilyapti bunisini ham masalan bunisini ham ammo mana shu pigmentlar yig'ilib qolishi hisobiga qaysidir holatda bu kapalakni iste'mol qilmoqchi bo'lgan jonzot tasavvur qilaylik mana shu pigmentlar yig'indisidan qo'rqib cho'chib qandaydir ko'z deb o'ylabma aynan u ko'zga o'xshamaydi hali ancha bor bu qismni ko'zga o'xshashiga shunchaki mana shu yer qandaydir o'zgarishga egadek tuyulyapti o'sha şey, hujum qilmoqchi bo'lgan jonzotga va tasavvur qilaylik yuzta holatdan bir martasida mana shu kapalakka uyushtirilgan hujum to'xtayapti ya'ni u tirik qolyapti masalan yoki bo'lmasa kapalakka qaysidir jonzot hujum qilmoqchi bo'lgan holatda aynan mana shu pigmentlar qismini moddaga oziq moddaga boy qism deb o'ylab unga hujum qilyapti va kapalakning qanotiga zarar yetkazyapti ammo uning tanasi sog' qolmoqda buning natijasida mana shu kapalak mana bu kapalaklarga nisbatan hech bo'lmaganda 1% ko'p holatda tirik qolayapti deb olaylik bir foizgina yoki ikki foizgina deb olaylik bu yerdachi masalan mana bu pigmentlar kapalakning tanasiga yaqin va bunga hujum qiluvchi jonzot aynan shu pigmentlar tomonga hujum qilyapti va uning tanasi bilan qo'shib iste'mol qilyapti buning natijasida mana bu kapalakni iste'mol qilinishi ko'payyapti to'g'rimi buniki kamayyapti shunda agarda uchchalasini yuz foiz deb oladigan bo'lsak biz mana bu kapalakni ko'proq holatda tirik qolyapti buni kamroq holatda tirik qolyapti mana buni esa death... o'rtacha holatda tirik qolyapti deb olaylik masalan bunda o'ttiz uch foiz holat uch foiz holat masalan bunisida o'ttiz ikki foiz holat to'g'rimi va bunisida qancha qoladi o'ttiz besh foiz holat masalan to'g'rimi endi aytishingiz mumkin ikki uch foiz holat nimani o'zgartiradi aslini olganda bitta avlodda bu hech narsani o'zgartirmaydi ammo millionlab avlodlar almashinuvida mana shu ikki foiz juda katta farqni olib keladi va kapalaklar ichida mana bunday turi ko'proq bo'lib qoladi endi bu tur o'zidan avlodlar qoldiradi to'g'rimi bu turning avlodlarini ko'rib chiqamiz uch xil avlod qoldirsin va bu holatda bu holatda uch xil kapalak chizamiz yana uch xil kapalak chizamiz va uch xil kapalakda ham aynan shu kapalakning boshlang'ich ko'rinishi mavjud deb olamiz boshlang'ich ko'rinishi mavjud uch xil kapalak mana bunday tanasi bo'lsin kapalaklarni va endi aytib o'tganimdek uchchala kapalakda ham faqat mana bu kapalakning tana qismidagi o'xshashliklar bor endi bularda ham farqlar paydo bo'ladi to'g'rimi chunki ularda ham mutatsiya bo'ladi qandaydir pigmentlarda o'zgarish paydo bo'ladi va ularning tashqi ko'rinishini belgilovchi dnklarda o'zgarish paydo bo'ladi ularning tashqi ko'rinishida o'zgarish paydo bo'ladi va o'zgarishlar qanday bo'lishi mumkin mana shu kapalakdan yana mana bunga o'xshagan kapalak paydo bo'lishi mumkin ammo bunga o'xshagan kapalak yana ko'p miqdorda yo'qolib ketaveradi masalan tasavvur qilaylik mana bu kapalakda bu kapalakka nisbatan o'zgarish orqaga qarab ge ketdi ya'ni mana bu holatga qaytib keldi tasavvur qilaylik mana shu holatga qaytib keldi ikkinchi holatda shu kapalakdagi mana bu pigmentlar qismi yana ham kuchaydi mana bu yerda pigmentlar ko'proq bo'lib qoldi masalan yana bu qism ko'proq o'sha ko'zga o'xshab boryapti deb olaylik va bu yerlarda bir nechta qo'shimcha pigmentlar mana bunisidachi mana bunisida yana bunga o'xshash qism paydo bo'ldi yoki bo'lmasa shunchaki o'zi qoldi deb olaylik shunchaki mana shu kapalakning aynan o'ziga o'xshash bo'lgan kapalak bo'ldi uchinchi qism va buning natijasida nima yuzaga keladi ana endi aynan shu turdagi kapalakning mana bu turdagisi ko'proq mavjud bo'la boshlaydi chunki bu turdagi kapalakning mana bu qismidan yana ko'proq hayvonlar qo'rqishni boshlaydi yoki bo'lmasa hujumni aynan shu kapalakning mana bu qismiga uyushtirishadi ya'ni kapalak ko'proq tirik qola boshlaydi va bu bo holat yuz foiz aynan mana bu kapalak tirik qolib mana bular o'lib ketadi demoqchi emasman shunchaki masalan yana bir foizga bu kapalak mana bularga nisbatan ko'proq tirik qolyapti masalanda va buning natijasida yana millionlab avlodlar almashinuvida bu kapalakning soni ko'payib boraveradi yana bir bor aytib o'taman kapalakda har doim mana bu pigment qism oshib boraveradi emasman kapalak o'zini aqlini ishlatib mana shu pigment qismni oshirib bormaydi shunchaki uning aynan pigment qismi kuchayib borgan avlodlari ko'proq tirik qola boshlaydi va buning natijasida oxir oqibatda mana shunday murakkab ko'rinishdagi mana bu yuqoriga chiqamiz aynan mana shunday murakkab ko'rinishdagi pigmentli qismga ega bo'lgan kapalak hosil bo'ladi xo'sh nima uchun aslini olganda men aynan shu kapalakni misol qilib ko'rsatdim o'tgan darslarda bakteriya yoki bo'lmasa qandaydir viruslarda ham xuddi shu holatni ko'rsatgan edik ammo biz mana bu kapalakni o'z hayotimizda ko'rishimiz mumkin va buning mana shunday murakkab darajadagi o'zgarishga ega ekanligiga ko'pchilik ishonadi aslini olganda bakteriya va virusda ham mana shunday murakkab jarayonlar ketadi shunchaki biz ularni ko'zimiz bilan ko'rmaymiz va shuning uchun biz ularda murakkab jarayon ketayotganligiga unchalik yaxshi ishona olmaymiz ammo aslini olganda ularda ham mana shu kapalakdagi kabi kuchli o'zgarishlar turli xil ishonish qiyin bo'lgan o'zgarishlar amalga oshadi va bu holat bu holat qandaydir bir kun ikki kun yoki uch kunda bo'layotgani yo'q buning uchun aynan bir jonzotning minglab millionlab avlodlari almashadi va bu holatda qaysidir bittagina shu jonzotga foydali bo'lgan qismga ega bo'lgan tur o'zini yaxshi saqlab qolishi mumkin o'zini ko'payishiga olib kelishi mumkin o'zi ko'proq tirik qolishi mumkin va buning natijasida kapalak borgan sari o'sha turga o'xshab boradi yana bir bor aytaman bu jarayon aktiv jarayon emas shunchaki qaysidir turning o'sha sharoit uchun yaxshi imkoniyatlarga ega bo'lishi unin hisobiga uning ko'proq tirik qolishi hisobiga yuzaga kelayotgan jarayon ana endi yana bir ma'lumot haqida aytib o'tmoqchiman aynan shu o'zgarishlar jonzotning nasl qoldirish davriga bog'liqligi ham ahamiyatli ya'ni mana shu jarayonlar o'zgarishi agarda jonzotning nasl qoldirish paytidan keyin yuzaga keladigan bo'lsa ya'ni tasavvur qiling kapalaklar nasl qoldirguncha uni hech qanday jonzot iste'mol qilmaganida va u bemalol nasl qoldirib keyin o'sha jonzotlar iste'mol qiladigan holatga yetib borganida va uni keyinchalik o'sha kaltak kesak yoki qushlar iste'mol qilganida mana bu o'zgarishlar umuman bo'lmagan bo'lar edi chunki u o'zini naslini qoldirdi keyin o'lib ketyapti to'g'rimi ungacha hech qaysi jonzot unga hujum qilmayapti u holatda bu jonzotning har bir nasli tirik qolaveradida chunki har bir nasli o'zidan yana nasl qoldirishga ulgurayapti va boshqalariga nisbatan kamayib ketayotgani yo'q shuning uchun agarda mana shu jonzotlarning yo'qolishiga sabab bo'luvchi ta'sirlar ularning nasl qoldirish jarayonidan keyin yuzaga keladigan bo'lsa unda hech qanday o'zgarish yuzaga kelmaydi masalan odamlarni misol qilib keltiraylik biz ham kasal bo'lamiz turli xil kasalliklardan vafot etamiz to'g'rimi har bir inson qandaydir kasallik natijasida vafot etadi yoki bu yerda turli xil ko'ngilsiz hodisalarni hisobga olmayapman shunchaki faqatgina kasallikdan vafot etish holatlarini o'ylaydigan bo'lsak biz nasl qoldirish vaqtimizgacha masalan yoshlik vaqtimiz yigirma besh o'ttiz yoshgacha kamroq kasallanamiz ya'ni qarilik davrimizga nisbatan kamroq kasallanamiz va yoshlardagi o'lim holatlari qarilik holatdagi o'lim holatlariga nisbatan ancha kam shuning uchun ham biz o'zimizni nasl qoldirishga ulguryapmiz va keyinchalik ellik oltmishga chiqqandan so'ng o'sha kasalliklarga duch kelyapmiz va vafot etish yuzaga kelyapti shuning uchun odamlarga mana shu kasalliklar ta'sir ko'rsata olmayapti ya'ni ular o'z avlodlarini qoldirishmoqda va keyin kasallanishmoqda agarda bizda mana shu avlod qoldirish holatidan oldinroq kasallanish yuzaga kelganda unda bizning ham holatimizda qandaydir o'zgarishlar yoki bo'lmasa aynan o'sha kasalliklarga nisbatan moslashishlar yuzaga kelishi mumkin edi shunchaki mana shu jarayonlar bizning avlod qoldirish holatimizdan yoshimizdan keyinroq yuzaga kelyaptimi shuning uchun bizda hozircha hech qanday kasallikka yuz foiz moslashish yoki tanamizda qandaydir o'zgarishlar yuzaga kelmayapti va buni ham biz aynan tabiiy tanlanish va evolyutsiyaga moslashtirishimiz mumkin o'ylaymanki bugungi videodagi barcha holatlar sizga foydali bo'ldi va ana endi shu ma'lumotlardan o'z hayotingizda keyingi bilimlarni olishingizda foydalanasiz degan umiddaman